To'qimachilik sanoati oxirgi yillarda respublikamiz iqtisodiyotining yetakchi tarmoqlaridan biriga aylandi. Iqtisodiyotimizning real sektorini modernizatsiya qilish, texnik va texnologik qayta jihozlash hamda ishlab chiqarishni diversifikatsiya qilish borasida amalga oshirilayotgan ishlar natijasida to'qimachilik sanoatining yalpi ichki mahsulotdagi ulushi tobora ortib bormoqda. Bu kabi o'sish tendensiyalari ayniqsa Buxoroda yaqqol ko'rinadi. Oxirgi yillarda ishga solinmagan ko'plab rezerv va imkoniyatlardan samarali foydalanilayotgani natijasida paxta xomashyosini yanada chuqur qayta ishlashni ta'minlash, bo'yalgan ipkalava, tayyor trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarish imkoniyatlari yanada kengaydi. Tahlillarga murojaat qilamiz. Investitsiya va tashqi savdo vazirligi ko'magida 2017-2021 yillar davomida Buxoro viloyatida xorijiy va mahalliy investitsiyalarni faol jalb qilish orqali umumiy qiymati 551 million dollardan ortiq bo'lgan 200 ga yaqin ipkalava, gazlama, matos, sochiq, trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarishga yo'naltirilgan loyihalar amalga oshirildi. 8 ta yirik to'qimachilik korxonalari ishga tushirildi va buning natijasida 15 mingdan ziyod yangi ish o'rinlari yaratildi. Amalga oshirilgan bu ishlar natijasida to'qimachilik va tikuv trikotaj mahsulotlarini xorijiy mamlakatlarga eksport qilish imkoniyatlari ortib, uning geografiyasi ham o'sib bormoqda. E'tiborga molik jihat. Bundan bor yo'g'i 5 yil muqaddam viloyatda to'qimachilik sanoatidan 1 yilda 20 million dollarlik tekstil mahsulotlari eksport qilingan bo'lsa, ushbu ko'rsatkich 2021 yil yakuni bilan 5 barobarga ortib, 100 million dollarni tashkil etdi. Joriy yil yakuniga qadar esa eksport hajmini 170 million dollarga yetkazish ko'zda tutilyapti. Yevropa davlatlariga transport, logistika xizmatlarini tayyor mahsulot biz eksport qilganimizga bu juda katta narsa. Bu 70%gacha davlat tomonidan qoplab berilyapti. O'zbekistonda paxta tolasiga qo'yilgan boykot bekor qilindi. O'zbekistonimizning JSP plus ga qo'shilishi bu Yevropa davlatlariga bir juda katta yo'l ochdi. Klaster korxonamiz 2019 yilda tashkil qilingan. Bu bevosita prezidentimizning tashabbuslari, prezidentimizning islohotlari natijasi deb o'ylayman. Bu klaster tizimi bizaga tekstil to'qimachilik sohasida bir yangi davrni boshlab berdi. Biz o'sha paxtani ekishdan boshlab tayyor mahsulotgacha o'zimiz bevosita nazorat qilyapmiz. Bu sifatga ham, shu mahsulotni tan narxiga ham, raqobat bardoshligiga ham ta'sir qilyapti. Ilgari ipkalavani boshqa joydan sotib olardik, paxta tolasini boshqa joydan sotib olardik. Zanjir o'zimizni bilmaganligi sababli qiyinchiliklar bor edi shu sohada. Hozirgi kunda bular hammasiga yechim topildi. Oldin biz 100 ming dollar eksport qilishimiz uchun bizga o'sha Yevropa davlatlari yoki chet davlatlardan juda ko'p talablar qo'yilardi. Masalan, bulardan o'sha bank garantiyasi so'ralardi yoki o'sha mahsulotimiz tayyor bo'lgandan keyin akreditiv deydi, keyin pul to'lab berilardi. Hozir chet eldan kelayotgan hamkorlar bizni faoliyatimiz bilan tanishib, umuman o'ylamasdan bizaga 1 million dollargacha shartnoma qilib, pulni oldindan to'lov qilib, shunaqa bir ishonch paydo bo'ldi. Bu klaster tizimi bizga juda katta imkoniyatlar yaratib beryapti hozir. Buni natijasida biz o'tgan yil 8 million dollarga yaqin mahsulot chet elga eksport qildik. Bu yilgi ko'rsatkichlarimiz 15 million dollar hozir mo'ljallayapmiz. 5 million dollarga yaqin investitsiya kiritdik. Buni natijasida hozir tizimimizda 600 ga yaqin ishchi xodim ishlayapti. Tayyor mahsulotni 10 ga yaqin turini tashkil qildik. Bu tayyor mahsulotlarimiz o'sha Yevropani nufuzli davlatlariga, temir yo'l kompaniyalariga, mehmonxona hamda restoranlariga tayyor tekstil mahsulotlari yetkazib beryapmiz. Ayni paytda viloyatda 690 ta to'qimachilik va tikuv trikotaj sanoati korxonalari mavjud bo'lib, 2021 yilda 68 ming tonna ipkalava, 173 million kvadrat metr ipgazlama, 3 ming tonna trikotaj momiq mato hamda 75 million dona tayyor tikuv trikotaj mahsulotlari ishlab chiqarildi. Hududning drayverlaridan biri sifatida e'tirof etiladigan to'qimachilik sanoatining istiqboli iqtisodiy islohotlarning yangi bosqichida shakllangan innovatsion tizim, klasterlar faoliyati bilan chambarchas bog'liq. Amalga oshirilayotgan yirik loyihalar, qulay ishbilarmonlik muhitining yaratilayotgani aholi turmush farovonligiga, oilalarning moddiy manfaatdorligini oshirishga xizmat qilmoqda. Hozirda mazkur sohada band bo'lgan aholi soni 32581 nafarni tashkil etmoqda. Fabrika ishga tushdi. 8 oydan beri ishlayman. Oilamga manfaatim tegayotgandan o'zim ham xursandman. Birinchi navbatda temir daftarda turgan ayollarimiz ish bilan ta'minlandilar.
barchalari xursand. Paxta xomashyosi tayyor mahsulot qo'shilgan qiymat zanjirini yaratish bo'yicha olib borilgan amaliy ishlar natijasida o'tgan 5 yil davomida viloyat bo'yicha paxta tolasini qayta ishlash quvvati 32 ming tonnadan 101 ming tonnaga. İp kalava ishlab chiqarish quvvati 36 ming tonnadan 81 ming tonnaga. İp gazlama ishlab chiqarish quvvati 229 million kvadrat metrga yoki 2,5 barobarga o'sdi. Yoki bo'lmasa viloyatda 229 million kvadrat metr ip gazlama ishlab chiqarishning quvvatlari yaratilgan bo'lib, respublikada ishlab chiqarilayotgan ip gazlamaning 25% Buxoro hissasiga to'g'ri keladi. Biz Rometan tumanida 8000 gektar paxtada, gektar yerda paxta yetishtirib, undan olingan paxta xomashyosini qayta ishlaymiz, tola sifatida, toladan ip kalava ishlab chiqaramiz, ip kalavadan tayyor mato ishlab chiqaramiz, uni bo'yoqlaymiz, uni pardozlaymiz va oxirgi jarayon, oxirgi bosqich tayyor jinsi mahsulotlari chiqarib, chet mamlakatlarga eksport qilishni yo'lga qo'yganmiz. Jarayonni bosish o'tishda juda katta investitsiyalar jalb qilindi. 170 million dollarga yaqin investitsiya mana shu 5 ta etapdan iborat jarayonga jalb qilindi. Bu yerda hozir 5200 nafar ishchi xodim ish bilan ta'minlandi. Cotton Control kompaniyasini O'zbekistonda O'zbekistonni boykotini olib tashlasa ham bizga juda qulay sharoitlarni yaratib berdi. Mana keyingi bir oy, ikki oyni ichida dunyoni Manman degan o'sa Zara deymizmi, Levi's deymizmi, boshqa kompaniyalari kelib biz bilan har kunlik muloqot qilyapti. Har kunlik muloqot qilyapti. Ularni talabini bizni hozirgi texnologiyamiz, hozirgi mutaxassislarimiz bemalol qondira oladi. Ular bilan hozir biz modellar ustida ishlayapmiz. Qaysi modelni, qaysi mavsumni mahsulotini chiqarish bo'yicha logistikasini hisob-kitob qilyapmiz. Yaqin orada biz ular bilan aloqani o'rnatib, yetishtirilgan paxtamizni hammasini 100% tayyor mahsulot sifatida chetga chiqarishni nasib bo'lsa amalga oshiramiz. İstiqbolda ham rejalar bisyor. Joriy yilda viloyatda hududiy investitsiya dasturiga asosan umumiy qiymati 3.2 trillion so'mlik 47 ta loyihalar ishga tushirilib, 8143 nafar yangi ish o'rinlari yaratilishi belgilangan. Bundan tashqari viloyatda 2022-2026 yillarga mo'ljallangan dasturlar asosida umumiy qiymati 14 trillion so'mdan oshiq bo'lgan 165 ta loyiha amalga oshirish belgilangan. Buning uchun tashabbuskorlarning 3.8 trillion so'mlik o'z mablag'lari, 2.8 trillion so'mlik bank kreditlari, 726 million dollarlik xorijiy kredit va investitsiyalarni jalb etish ko'zda tutilgan. Natijada 27 mingdan ortiq yangi ish o'rinlari yaratish rejalashtirilgan. Demak, iqtisodiy jihatdan tobora mustahkamlanib borayotgan ko'hna zaminda bunyodkorliklar ko'lami yanada ortadi. Fayzli farovon turmush tamoyillari yanada keng quloch yozadi.